Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimizni putkazib bo'ldik. Inshaalloh, Xudo xolasa mana bularni endi oilalarga olib borib o'rnatib topshiramiz. Ularimizni mana narxiga keladigan bo'lsak, kvadratini 700 ming so'mdan shu olib borib o'rnatish ustanovkasi hamma yo'q ichida bo'lyapti. Bemalol murojaat qila olasizlar. Mana oynalarimiz germetiklangan, taraqlamaydi. Eshiklarimiz gupillab ochilib yopiladi. Chekkalarida mana rezinkalari bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Bularda kvadratini 700 mingdan deyapmiz. Bir qanotli eshiklarimiz 2 kvadratdan boshlanadi. 1 million 400 mingdan boshlab 1 million 500 ming, 1 million 600 mingga to'g'ri kelyapti bir qanotlarimiz. Ikki qanotlarimiz ham mana 1 million 600 mingdan tortib 2 million 100, 2 million 1 million 900 ming, 1 million 800 mingga deb bo'lyapti. Mana romlarimiz ham bor. Romlarimiz ana 2 kvadrat, 1,5 kvadrat chiqaradi. Kvadratiga hisoblayveramiz. 1,5 million, 1 million 400 ming, 1 million 200 ming, 1 million 800 mingdan boshlab 1,5 million, 1 million 600 ming ketaveradi. Kvadrati kattaygan sari puli ham kattayib boraveradi. Ularda mana yodviy ayni hisob bering dedik, yodviy ayni hisob berdik. Egasini xohishiga qarab, ana shu yodviy sotsak ham, oq sotsak ham kvadrati ana shu 700 mingdan bo'lyapti. Mana akfalarimiz ham bor. Bemalol akfa kerak bo'lsa, akfani ham murojaat qila olasizlar. Murojaat uchun telefonlarni pastda yozib qoldiramiz. Yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib qo'yasizlar, kanalimiz kengroq tarqalishi uchun. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.